Клиниканың муафақаты ұны башқарайотген рахбардың ақылу салауқиятыге, хамда өз ішіге тоғыры ендіші біліші білән бе басты бағылықтыр. Бүгінгі көрсатуымызды хам, ана шундай инсан рахбарлық қалайотген New Medical Service клиникасының муафақат сырлары хамда фаолиеті білән тәнішәсіз. Көрсатуымызда яна бір бор мехман болеоткен қахрамонымыз, New Medical Service хусуси клиникасы рахбары, бош шфокоры хамда муассисы, Оли Тойфали шфокор Гүлнора Қосимова. Ассаламу алейкум, Гүлнора апа. Мана сіз білән яна бір мартта көршіп тұрганымыздан жүді хам құрсантымыз. 2019 жыл хам сіз білән сұхбат қылген едік. Үнді көпірақ өзіңіз тоғырыңызды, хайатыңыз, фаолиятыңыз тоғырысты көпірақ сөреген едік. Бұл сафар есі көпірақ айнан шо клиника білен бағылық саваллар, клиника білен бағылық бір муамуалар хақыда сөз үртішіні істер едім. Бұн келбәті қашы болмасаңыз керек? Мән жүді құрсамман сізі қайтадан көрішке. Мән етмақшымай ке клиникуза кейілден ашық ішілуатген болса, бұ клиника жүді қатта муамаладан өтіп келді. Шынге қарамастан, біләсіз ма, мән жүді құрсамман. 60-тан ашу ішчім ішілейді, бұ ішчілен ішіде қамасы фидаи инсанлық қоген. Хабарыңыз бар, жүді қатта муамала өтті бұ клиниканы башыдан. Лекен шынге қарамастан, 2 жылдан ашық бұ клиника ішілуатты. Бір күнам епілгені жоқ. Қар бір іш жайда муамасы болса, біздейім шынаққа муамала бар. Лекен ұланы қар күн қалқылыш білен қаракеттамызы. Манам тәдбіркор сұфатыда ояқы тұрғанман. Құшанге білесіз ма, ман көп муамаладан башымдан өтті, лекен қазіргі заманда, қазіргі вақытта қатта муама тұрыпты. Бұ біріншісі, бұ клиниканы кенчәлі доулат хусуси ширикчилигида ишлаш. Икинчи муаммо бу катта аппаратура. Хозир шу проект устида ишлабамиз, бу клиникага МРТ аппарат олмоқчимиз. Бу дегани банктан кредит олиб, шу ишни йўлга қўймоқчимиз. Сиз истаётган нарса, демак, давлат хусусий ширикчилик асосида иш юритиш бундан кейин. Бу сизга нима беради? Бу дегани бұ клиника өзіні алдыға қойген қама рейджеләні амалға ашырады. Ишлап тұрген коллектив хич қаяққа тарқап кетмейді. Келіп, 2 жылдан бірі ашық, келіп, даваланып, тешуіле өтіп кетватген бемарлы өзіні жайыны йоқатмейді. Бір мәтті келіп, даваланген бемар кетеден 3-ті, 5-ті, 10-ті қарымдаш ұруға таныш білішіні жөнетеді. Өзі қар 3 ай, 5 ай, 6 айда келіп даваланып кетеді. Мәне қазір 2 жылдан ашық, мән өзім бош шифокор сұфатыда шықып бемарланы көрімі. Бемарлар білен сұхбатлашамын. Бұ қаптада 2 мәртті, 3 мәртті кәмінде болады деген нәрсе. Кәмчілігілен сөреймін, шыны қаракеті дәмін, кәмчілігін бір тараф қырышкен. Қар кел шықып көргенімді таныш адамды. Ұла мәні таниды, мән ұланы білемі. Бұ дегені бемар атрафты яшаваткен адамлеге бұ құлайлы. Шифокарам, хамшираям бемары хамма кәсәлігіні, характеріні, талабыны біләді. Бұ еллер дауамыда еғілген іш үрітіш өзгәрмәсілік келі. Қанда қойылген бұлса, шу давам етіріп, бұнанам көпірі рыважланыш. Шу мақсат. Клиникамызда барча стационар ва амбулатор курупларга шарайтла яратылган. Клиникада стационар даваланы еткен касаларына диспансер курдуды ұтқызамам. Шу курп жарайанда топылган барча касалықларын шу елда
davolash uchun ambulator va stasionar xizmat ko'rsatamiz. Klinikamizda instrumental va laborator tekshiruvlar sharoitlari yaratilgan. Ko'rik 18 yoshdan yuqori bo'lgan ayollarga xizmat ko'rsatadi klinika. Shu yana tekshiruv natijasida kerak bo'lsa, agarda kolposkopik tekshiruvlarni o'tkazamiz, ya'ni bu kolposkopik ko'rikda bachadan bo'yni saraton kasalligini oldini olish uchun tekshiruv o'tkaziladi. Agarda o'sha tekshiruv natijasida jarayonda topilgan kasalliklarni shu yerda davolashimiz mumkin. Yoki bo'lmasam tegishli bo'lgan mutaxassislarga jo'natamiz. Bepushtliklar hamda homiladorlar orasida bo'lgan asoratlarni davolaymiz. Ginekologik kasalliklarni davolash uchun klinikamizda barcha sharoitlar yaratilgan va dori-darmonlar yetarli darajada ta'minlangan. Fizioterapiya lechenielari ham ichga kiradi. Elektroforez, UVC, magnit, barcha kerak bo'lgan muolajalar mavjud. Endi bizning klinikamiz to'g'risida ozgina ma'lumot beramiz sizlarga. Klinika laboratoriyasi 4 xonadan iborat. Bu xona biokimiya xonasi. Biokimiya xonasida kolagramma, bola avtomat biokimik apparat va IFA apparati kiradi. Kolagramma apparati. BT, PT, MNO, urinagen, HTV, TT analizlarini qilamiz. Kolagramma apparati har bittasini norma bo'yicha tekshirib, har bittasini standart bo'yicha qilamiz. Uchun qo'yayotgan analizimizga o'zimiz javob beramiz. Keyingi apparatga o'tadigan bo'lsak, bu BTS 350 apparati. Bu pol avtomat hisoblanadi. Doktor o'zi qo'yilayotgan analizni yarmini qo'lda bajaradi, keyin apparatga tekshirtiradi. Bu apparatga bizga har doim serodoz va standart bilan berilgan. Har bitta analizni ertalab kelinganda analiz to'g'ri chiqotdimi yo'qmi har bittasiga standart serodoz bilan tekshiramiz. Keyingi apparatga o'tadigan bo'lsak, bu IFA. Bunda ko'p analizlarni tekshirsa bo'ladi. Immunoferment analizi so'ralganda IFA apparat aniq va ishonchli ko'rsatadi. Haligacha mana o'z-o'zi 2 yil ichida chetdan hech qanaqa investitsiya bo'lgani yo'q. O'z-o'zini eplab va yana mana hozir MRT olishga qurbuza yetyapti. Harakatdamiz shu. Mana shunday uskunalar ham arzon emas, unga ham katta mablag' ketadi. Kredit olgandan keyin bu degani 5 yilga, 8 yilga bu klinika o'sha kreditni to'lashi bo'ladi. U uchun yaxshi ishlash kerak. Bizga topgan puluzi o'z-o'zini klinikada aylanib, shu klinikani rivojlantirishga. Chetga chiqib ketish kerak emas. Buddan tushayotgan mablag'. Men shuni harakatidaman. Hozir juda ko'p xususiy klinikalar. Mana shu atrofida уже 4-5 ta katta klinika. Shularga bas kelib, o'zingni bemoringni yo'qotmasdan, nomingni yo'qotmasdan ishlash bu juda katta ish. Biz faqat shu uchun ishlayapmiz. Kelgan bemor xursand bo'lib chiqib ketish kerak, qarindosh urug'i minnatdor bo'lib chiqib ketish kerak. Eng kerakligi kelgan bemori tashxisini to'g'ri qo'yib, to'g'ri davolash. Bizning klinikada birinchi bemorni davolab, yaxshi qilib chiqarib yuborish. Biznes keyinroq. Yangi usulda, ya'ni transkranial magnitli stimulyatsiya orqali reabilitatsiya qilinadi bemorlarimiz. Transkranial magnitli stimulyatsiya bu qisqa magnit to'lqinlari orqali bosh miyaga bevosita neinvaziv og'riqsiz magnit stimulyatsiya berishdan iborat. Bosh miyadagi shikastlangan neyronlar, nerv hujayralari shikastlansa, qayta tiklash imkoniyati mavjud emas. Transkranial magnitli stimulyatsiya zaxirada turgan nerv hujayralarini aktivlashtirib va ularni o'tkazuvchi yo'llarini yaxshilab ishlashga jalb qiladi. Buning natijasida insult kasalliklari bilan shikastlangan bemorlarda gapirish nuqsonlarida o'zgarish bo'lsa yoki tayanch harakat organlarida o'zgarish bo'lsa, buni qayta tiklashga juda yaxshi yordam beradi. Hozirgi kunda klinikamizda shu apparat orqali bemorlarni reabilitatsiya qilish
va bundan tashqari boshqa diagnozdagi boshqa kasallarda ham reabilitatsiya qilish usuli yo'lga qo'yildi. Bir yil davomida faoliyat olib boryapmiz. Bir yil davomida juda ko'p bemorlarni, turli xil kasallik, nerv kasalliklaridagi bemorlarni davolab yaxshi natijalarga erishdik. Kasallikning og'irlik darajasiga qarab bemorlar bir yil davomida 4-5 marta reabilitatsiya qilinadi. Reabilitatsiya 10 kun davom etib, 10 kun davomida 20-30 minutdan bosh miyasi stimulyatsiya qilinadi. Bundan tashqari kompleksni lechenya qilamiz biz. Dorukorlar. Endi hozir reabilitatsiyani periodda faqat bitta apparat bilan bemorni davolash qiyin. Shuning uchun qo'shimcha dorukor qilinadi 4 xil, 5 xil fizioterapiya. Ya'ni elektroneyrostimulyatsiya, darsenval, vanichka deydi. Hammasi nerv sistemasiga qaratilgan fizioterapiya usullari hisoblanadi. Baxtsiz hodisa tufayli 2014 yil oktyabr oyida stolbadan yiqilib, bo'yin umurtqam singan edi. Shu paytgacha hali oyoqlarim nima sezmas edi. Mana shunaqa magnitli simulyator haqida eshitib, o'tgan yili eshitgan edim, bu yil harakat qilib keldim. 5 kun mobaynida oldim. Boshida sezmadi. Men sekin-sekin mana 2 kundan beri oyoqlarim sezyapti hammasini. Meni orqa miya jarohati ezilishi tufayli qo'l oyog'imda harakatlar cheklangan edi. Mana shu magnitli simulyator orqasidan qo'llarim harakatga keldi. Faqat shu barmoqlarim, oyoqlarim qoldi ishlamagan. Xudo xolasa, yaxshi lechenyalar olib, yana kelish niyatim bor. 2 marta, 3 marta kelganimda oyoqqa turib yurib ketishimni kafolatlayapti. Birinchi marta kelishim. Xudo xolasa, yana qaytib kelaman. Har bitta bemor klinikaga kelganda uni kutishgandek kutib olish kerak. Tushunasizmi? Har bitta bemor palataga kelib yotganda bilish kerakki, bu yerda unga befarq odam yo'q. Hamshira, farroshdan boshlab kelganda shifokor bilan birga har bitta bemorni kutib olib, bilib eng kerakligi bemor 2-3 kuni davoni ta'sirini bilish kerak. Bilasizmi, bu klinika ko'p sanatoriya emas, shifoxona. Bizda juda og'ir bemorlar ham yotdi. Ko'p klinikalar bosh tortib bizga qaytarib yorgan payti bo'ldi. Lekin biza yangi klinika bo'lganimiz uchun tanlash xususiyati uza yo'q edi. U payt biza kelgan bemorni yotqizib, davolab oyoqqa turg'izdi. Bu degani shifokorlar ham fidokor. Kechqurungi navbatchi shifokor ham, kunduzgi ishlaydiganlar ham bemor uchun jonini olib jonini berdi. Shu sababli shu qiyinchilikdan o'tib keldi. Biza hech qachon bemor tanlamadi. Ishudan kirib kelgan bemori to'g'ri tashxis qo'yib, davolab, oyoqqa turg'izib, xursand qilib chiqarib yubordi. Inson harakat qilsa, o'sha narsaga bir erishish uchun maqsad qo'ysa, o'z oldiga albatta erisha oladi deb hisoblaysiz. Bilasizmi, ko'zingga 60 ta odam qarab tursa, boshqa ilojisi bo'lmasa ekan. Har kun ertalab kelganingda oldinga maqsad qo'yib, 60 ta oila senga qarab turibdi, sen ishingni to'g'ri qilib, shularni hammasini vaqtida muammosini hal qilishing kerak degan maqsad turgandan keyin orqaga chekinish yo'li yo'q. O'sha uchun keyin bilasizmi, o'zbek ayollari juda matonatli bo'lar ekan. Qiyinchilik paytlaringizda ham, hatto o'sha oylik berishga ham qiynalib qolgan paytlaringiz bo'lgan, o'zingiz aytib o'tgansiz. Shunda ham o'sha xodimlaringiz sizga sodiq qolib, bilasizmi, bu kollektivni juda hurmat qilish kerak. Men juda hurmat qilaman, chunki vaqt kelsa, bir oyga oylikni ham to'lolmay qolgan paytim bo'lgan. Pul bo'lgan, pulni ishlata olmaganman, chunki bank ruxsat bermagan. Yo'q, keyin prokuraturaning xodimlarining yordami bilan hammasini to'g'rilab nima qildimiz-a, lekin ishonasizmi, birorta hamshira, birorta farosh, birorta qorovul oldimga kirgani yo'q, oyligim qachon beradi deb. Faqat ular kutardiki, men ertalab ishga kelishimmi, ishimda o'tirishimmi ko'rishsa, ko'nglar xotirjam bo'lardi. Bu ayol bormi, ertami, kechmi oylik bo'ladi.
Hijoma jarayonida inson tanasidagi mayda kapillardagi qonlar aylanishi qiyin bo'lgan qonlar tozalanadi. Bunda hijomaning asosiy ta'siri inson masalan qon bosimi ko'tarilganda, turli infeksion kasalliklarda, travmalarda juda katta foyda ko'rsatadi. Hijoma hozirgi kunda juda bir rivojlanib turgan davolash usullaridan biri bo'lib, bu samarasi, foydasi juda ham yaxshi sezilyapti. Hijoma homilador ayollarga keyin biror bir a'zosi transplantant qilingan, ko'chirib o'tkazgan bemorlarga mumkin emas. Hijomani yosh bolalardan yoshi kattalargacha, 7 yoshdan 70 yoshgacha foydalansa bo'ladi. Zararli tomonlari, qarshi ko'rsatmalari yo'q. Hijoma qildirmoqchi bo'lgan bemorlarga maslahatimiz, och qoringa qildirilgan hijoma juda ham afzal. Biz kelgan bemorlar bilan suhbatlashib, ularni holatlarini baholab, hijoma jarayonini, ya'ni protsedurani necha marta bo'lishini aytamiz. 1-2-3 martadan 4 martagacha hijoma amaliyotini o'tkazsa bo'ladi. Hijoma amaliyoti davrida ovqatlanishga, jismoniy qattiq zo'riqish mehnatlarini qilmaslikka e'tibor beriladi. Hijoma jarayoni tugagandan keyin bemorlarga beriladigan tavsiyalarimiz, hijomadan keyin hazmi og'ir bo'lgan yog'li, sutli mahsulotlar iste'mol qilmaslikni tavsiya etamiz. Og'ir jismoniy mehnatlar, qattiq zo'riqishlar, stresslardan xoli bo'lgan holatda turishni tavsiya etamiz. Basseynda cho'milish, og'ir mehnat qilishliklar mumkin emas. Yengil dush qilinsa juda ham foydali bo'ladi. Bizani New Medical klinikamizda nevrologik kasalliklar asosan bo'ldi. Bosh miya qon aylanish buzilishlar, ya'ni ishemik insult yoki gemorrayik insultdan keyingi, ya'ni insultdan keyingi holatlar bilan davolanadi. Bundan tashqari yana nevrologik kasalliklardan umurtqa churralari, disk churralari, tutqanoq xurujlaridan keyingi holatlar bilan kelgan bemorlar murojaat qiladi. Tekshiruvlarimiz asosan bular laboratoriya analiz tekshiruvlari, bundan tashqari instrumental tekshiruvlar, ya'ni bosh miyani elektroensefalografiya apparatida, ya'ni bosh miyadagi qanaqa organik o'zgarishlar bor yoki yo'qlik darajasini ko'rish, ya'ni sudurga, ya'ni tutqanoq xurujlariga moyilligi bor, yo'qligi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz tekshirib. Bundan keyingi tekshiruvlarimiz bu davolash kursimizga kiradigan muolajalarimiz, traksion kuchaytkamiz bor. Shu orqali bemorlarda umurtqa pog'onasi churralarini davolash amaliyotlarini amalga oshiramiz. Ya'ni churralar aniqlanganda fizioterapik muolajalardan bittasi bu tortish, bundan tashqari dori-darmon bilan, ya'ni davolash muolajalarini olib borish, bundan tashqari ya'ni fizioterapiya, ya'ni magnet elektroforez fizioterapiyasi, ultrazvuk, bundan tashqari keyingi nimamiz bu massaj, ya'ni shu lecheniyalari olib boriladi. Endi bundan tashqari keladigan, ya'ni hozirgi kunda eng aktual muammo bu bosh miyada qon aylanishini buzilishi bilan kechadigan kasalliklar hisoblanadi. Ya'ni bu ko'pincha shu arterial gipertenziya, ya'ni qon bosimini ko'tarilib ketishi oqibatida bosh miyaning ma'lum bir sohalarida, ya'ni yoki qon aylanishini buzilishi yoki ma'lum bir shu bosh miyani qon bilan ta'minlaydigan tomirlardagi yorilishlarni, ya'ni bosh miyaga qon quyilishlardan keyingi holatlar bilan murojaat qiladigan bemorlarda o'tkaziladigan lecheniyalar. Bularda o'tkaziladi asosan bu dori-darmon bilan qilinadigan lecheniyalar va fizioterapiyalar. Nevroz holatlari, ya'ni kuchli stresslardan keyin kuzatiladigan bemorlarimizdagi tushkunlik holat, ya'ni depressiv holatlar bilan bo'ladigan muammolar tufayli murojaat qilishadi bizda bemorlarimiz. Bular bilan alohida, ya'ni har bitta bemor bilan alohida suhbat o'tkaziladi. Ya'ni bemorlarni kayfiyatini ko'tarishga, bu hayotga bo'lgan ishonchini ortirishga, ya'ni individual yondashilgan holatda psixologik muolajalar o'tkaziladi. Bular bilan birga iglaterapiya, ya'ni tinchlantirish maqsadida bemordagi tushkunlik kayfiyatini yo'qotish maqsadida o'tkaziladi. Bilasizmi, odam ishlayotgan joyini hurmat qilish kerak. O'zini hurmat qilish kerak. O'sha uchun shotga kelgan ishchilarim ertalab kelib, kechgacha ishini qilib, boshqa narsa to'g'risida o'ylamaydi. Qayerga boray, nima pul ishli, oilamni nima bilan boqay degan maqsad qo'ymaydi. Shu sababli mana
1 yil ichida 442 milliondan oshu oylik fondiga pulib ketibdi. Mana ishchilarim hammasi bayramlarda bolalarini konsertlarga olib borishadi, o'zligi borishadi. Bu davlat bilan bir xil, chunki men o'zim 26 yil davlat klinikalarida ishlaganman, shunga mana ishchilarim shu narsadan ta'minlangan. Bizda bu narsa juda yaxshi qo'yilgan, chunki men juda qadrlayman bu kollektivni. Qiyin paytda mana yonimda turib chiqib ketgani yo'q. Demak, ularda sizga nisbatan ishonch bo'lgan. Shu sababli ham o'sha etizo ishidan kirib kelishim kutishardi ular. Demak, siz kirib kelsangiz, ish davom etadi va hammasi yaxshi bo'lib ketishiga ishonishgan. Ular menga ishongan, men ularga ishongan. Og'ir jarayonni boshingizdan kechirayotgan paytingizda ham bu yerdagi bemorlar ko'p bo'lganmi yoki unda hali yo'q bo'lgan, vaqt kelsa kamayib ketgan paytdan bo'lgan klinika yopildi, har xil gap-so'zlar bo'lib ketdi. Lekin men bitta yo'l topdim, kerakli mablag'i ajratdimdi, reklamaga bosdim. Chunki odamlarni xayolida bo'layotgan har xil gap-so'zlarni yo'qotish kerak edi. Kerak joydan yordam keldi. Bilasizmi, ishlasang, Xudo ham o'zi qo'llab-quvvatlar ekan, yordam berar ekan. Kutmagan joyingdan yordam chiqib qoldi, shu bilan chiqib ketdi. U paytlar o'tib ketdi. Men o'ylaymanki, unaqa paytlar boshqa bo'lmaydi. U og'ir paytlardan o'tib ketdi o'zi. Aytishadi, uni bir eshik yopilsa, ikkinchisi albatta ochiladi. Albatta. Mana, lekin baribir bilasizmi, yaxshi odamlarga ishonch ko'p. Yaxshi odamlar ko'p. Kerak paytda kerakli sizga foydasi tega oladigan, to'g'ri maslahat bera oladigan odamlar paydo bo'lish ham bu sizni bir omadingiz bo'lsa kerak. Albatta. Bilasizmi, men shu narsaga yetib kelganmanki, ko'ning toza bo'lib, yaxshi niyat qilsang, Xudo ham yetkazar ekan. O'sha yaxshi odamni ham yetkazadi, yo'lni ham ko'rsatadi. Faqat ko'ning toza bo'lib, o'sha niyatingga harakat qilishing kerak. Bo'ldi, qolgani o'zi bo'lar ekan. Mana Gulnora opa, bugungi ko'rsatuvimizda siz o'zingizni bir maqsadlaringiz, amalga oshirishni istayotgan bir rejalaringiz haqida bizlar bilan bo'lishdingiz. Niyatimiz mana shu maqsadlar yo'lida hech qachon charchamang, hayotda kurashishdan, umuman faoliyatingizda doimo bir olg'a intilishdan hech qachon charchamang va o'ylagan niyatlaringiz albatta amalga oshsin. Suhbatingiz uchun tashakkur bildirib qolamiz. Bundan keyingi ishlaringizda omad va muvaffaqiyat doimo yor bo'lsin. Rahmat, e'tiboringiz uchun rahmat. Men o'ylaymanki, yana bir uchrashganimizda men sizga o'sha yetishgan o'zimni oldimga qo'ygan rejalarimni qanaqa qilib yetganimni va nimalar bo'layotganini yana sizlar bilan bo'lishishga tayyorman. Muvaffaqiyatning asosiy kalitlaridan biri o'z ishini sevishi hamda unga to'g'ri yondasha bilishidadir. Tilagimiz siz ham o'z hayotingizda sevgan kasbingiz bilan shug'ullaning hamda muvaffaqiyat cho'qqilarini zabt eting. Yana keyingi dasturlar orqali ko'rishguncha omon bo'ling.